Neotouchni eski showroomi ham chiroyli edi, lekin u zavod emasdi. Bugun tan olib, sizga mag'rurlanib ayta olamiz: biz o'zimizni yangi showroomga ko'chdik va showroomimizni birinchi qavatida bizni ishlab chiqarish zavodimiz joylashgan va bugundan boshlab Neotouchning interaktiv panellari xorijda emas, balki o'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Eski showroomimizdan yangisi unchalik uzoq emas, lekin siz aniq manzilni bilib olish uchun ekrandagi raqamlar bilan bog'lanib, lokatsiyani albatta olib qo'ying. Bundan tashqari esa ishlab chiqarishni o'zimizda yo'lga qo'yganimiz yana bir bora sizga shu narsani isbotlaydiki, biz bilan siz qo'rqmasdan katta hajmlarda ishlashingiz mumkin. Xoh u 500 dona bo'lsin, xoh 1000 ta. Endilikda Neotouch qo'rqmasdan bu sonlarni ham sizga tez fursatda ta'minlab berishga tappa tayyor. Eng asosiysi, katta hajmmi yoki kichik hajmdagi interaktiv panellarmi, bizga baribir. Asosiysi, biz sizga muallaq, stabil va birinchi qo'lning narxini doimo ta'minlab beramiz. Interaktiv panellarni buyurtma berish uchun yoki narxi bilan tanishish uchun esa ekrandagi raqamlar bilan bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Agarda raqamlarga qo'ng'iroq qilish qiyin bo'lsa, neotouch.uz saytimiz siz uchun 24/7 faoliyat olib boradi.